Harakat qilayotganim yo'q-da. Nima bu xo'rlangan qiz qo'yib qo'ydi, zo'rlangan qiz qo'yish kerak edi-ku. Voy. Nima xo'rlangan qo'yib qo'ydingiz? Demadingizmi siz? Yo'q, zo'rlangan degandim men. Bolalarni shartingiz bajarildi. Nik o'zgartirildi. Nik o'zgargani bilan bila xo'rlangan qilib qo'yibdi-yu. Ну mayli, bo'laveradi. Xatborlarga kirasizda, xo'rlangan qizman, zo'rlangan qizman deb yuraverasiz, mayli, bo'laveradi. Oy, poy qilmanglar, ey, короче, men. Gapga desta bor. Unaqa oyog'inglarni ko'tarmanglar, oyog'inglarni ko'targaninglarda qilib ketishadi. Yo'q, sizga emas, deyman. Eh, bila. Ammo naturi qo'llangan keyin zo'rlangan bo'lasizlar-da, ishoninglar. Qo'lingizga duoga ochinglar, Dillaga qo'lingizga duoga oching deman. Короче, men qizlar unaqa shi, shi, nixuya, 5 ta qora negr kelsin-da. 5 ta qora negr sizlarnikiga borib, bitta bitta qilib chiqsa bilasizlarmi nima bo'ladi? Sizga o'xshaganlar tug'iladi keyin. Bo'pti, короче, o'zinglar ehtiyot qilinglar, ey. O'ynashni o'rganinglar, ey.